davlatimiz rahbari o'z nutqining avvalida o'zbekiston turkiy kengash nomini turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirish hamda turkmanistonga tashkilotda kuzatuvchi maqomini berish to'g'risidagi tarixiy qarorlarni qo'llab quvvatlashni ta'kidladi aminmanki bugun qabul qilinayotgan qaror bilan turkiy kengash nomi turkiy davlatlar tashkiloti deb o'zgartirilishi hamkorligimizni yanada rivojlantirish uchun mustahkam zamin yaratadi ushbu muhim qadam tashkilotimiz faoliyatini sifat jihatdan yangi bosqichga çıke olib chiqib uning xalqaro maydondagi o'rni va nufuzini keskin oshirishga ishonaman shavkat mirziyoyev sammitda qator taklif va tashabbuslarni ilgari surdi uchinchi davlatlardan kirib kelayotgan mahsulotlarni tashkilotga a'zo mamlakatlarda ishlab chiqarish mumkin bo'lgan tovarlar hisobidan qoplash turkiy davlatlar tashkilotining transport sohasidagi o'zaro bog'liqlik dasturini ishlab chiqish birlashgan millatlar tashkiloti bilan hamkorlikda turkiy mamlakatlarning atrof muhit muhofazasi bo'yicha tuzilmasini tuzish turkiy dunyo turizmi va tabarruk ziyorat sayyohlik loyihalarini amalga oshirish hunarmandchilik ko'rgazmalari va etno sport musobaqalarini o'tkazish madaniy meros obyektlarini saqlash restavratsiya qilish va boshqa yo'nalishlarni qamrab olgan yo'l xaritasini birgalikda ishlab chiqish 2022 yilni turkiy dunyoda yoshlar tashabbuslarini qo'llab quvvatlash yili deb e'lon qilish takliflari shular jumlasidandir